Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tayyorlangan lavhada noqonuniy yer savdosi bilan bog'liq jinoyat haqida so'z boradi. Shiddat bilan rivojlanib borayotgan hozirgi davrda aholining yerga bo'lgan ehtiyoji yildan yilga ortib bormoqda. Ammo unutmaslik lozimki, yer umummilliy boylik. Xalqimiz hayoti va farovonligining asosi sifatida undan oqilona foydalanish zarur. Bugungi kunda mamlakatimizda yer munosabatlarini tartibga solish, normativ huquqiy hujjatlar asosida yer maydonlarini ajratish, bu borada qonuniylik, tenglik va shaffoflikni ta'minlash yuzasidan tegishli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Lekin yer maydonlarini o'z boshim chalik bilan sotish holatlari hali hamon davom etayotganligi achchiq haqiqat. Jumladan Toshkent viloyatining Qibray tumanida faoliyat yurituvchi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Parkent tumanidagi chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jalik rahbari bilan o'zaro til biriktirib, mazkur fermer xo'jaligiga tegishli 42,5 gektar yer maydonini xaridorga go'yoki 51 gektar ekanligini aytib, uni 580 ming AQSh dollariga sotishga kelishishadi. Ammo ular oldindan 550 ming AQSh dollari olgan vaqtlarida davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Xizmat xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Toshkent viloyati boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Nurafshon shahrida yashovchi 1968 yilda tug'ilgan shaxs o'zining turmush o'rtog'iga O'rta Chirchiq tuman hokimligi tomonidan obodonlashtirish va bog' barpo etish uchun ajratib berilgan 3.164 gektar yer maydonining 2 gektarini 1971 yilda tug'ilgan tanishi bilan kelishgan holda xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 560 ming AQSh dollari talab qilib oldindan 60 ming AQSh dollari olgan vaqtlarida ularning noqonuniy harakatlariga chek qo'yildi. Bu uchun pul oldingiz? Shu zakot. Nimani zakot? Yo'q, sotmoqchi. Farg'ona viloyatida kuzatilgan holatda esa Dang'ara tumanida yashovchi 1985 yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan fuqaro o'ziga 2017 yilda tuman hokimligi tomonidan bog'dorchilik yo'nalishida foydalanish uchun ajratilgan 1.3 gektar yer maydonida issiqxona qurishga ruxsat olinganligi haqida yolg'on gapirib, 410 ming AQSh dollari evaziga uni xaridor nomiga rasmiylashtirib berishini aytadi. Ammo u so'ralgan pul mablag'idan 35 ming AQSh dollari olgan vaqtida davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Yer qanchaga topdingiz? 410 ming AQSh dollariga kelishdik. Qancha hamqul etdingiz? 35 ming. Qancha yer maydoni? Qo'qon shahrida qayd etilgan holatda 1991 yilda tug'ilgan fuqaro tadbirkorning ishonchiga kirib, shahar hokimligi zaxirasida bo'lgan 5 sotix yer maydonini go'yoki o'ziga tegishli ekanligini aytib, uning nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 50 ming AQSh dollari talab qiladi. Lekin u so'ralgan pul mablag'idan avans sifatida 20 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Yer sotmoqchi bo'ldi. Yer sotdi? 5 sotix yerdi. Nech pul sotmoqchi bo'ldingiz? 50 ming AQSh dollari. 20 ming AQSh dollari olindi, ushlandi. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, uning sherigi bo'lgan 1956 yilda tug'ilgan shaxs hokimiyat tizimida ishlovchi tanishlari yordamida ushbu yer maydoni bo'yicha tegishli hujjatlarni tayyorlatib berish evaziga 5 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Bu yo'nalishda xizmatning Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari ham iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazishdi. Xususan Andijon shahrida yashovchi 1981 yilda tug'ilgan fuqaro shahar hududidagi Bo'ston yoshlar kichik zonasida joylashgan 10 sotix yer maydonini mansabdor tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 46 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 25 ming AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.